Bitta umuman aloqasi bo'lmagan bir odamga borib, men YouTube blogger bo'lmoqchiman. Menga qanaqa maslahat berasiz, o'rtoq? Deyishingiz bu sizning xatoingiz hisoblanadi. O'zimizni insonlar ko'proq negativ fikrlashadi. Biror bir fikr bersangiz, biror bir maslahat so'rasangiz, siz so'ragan maslahatni faqat yomon taraflarini sizga ko'rsatib beradi. Ishni boshlamasdan o'zi sizni bankrot qilib qo'yishadi. Siz o'zingiz ishni maqsad qanaqa qo'yiladi? Maqsad nima? Maqsadga boradigan yo'l qanaqa? Maqsadga boradigan yo'l nima uchun? Maqsadga boradigan yo'lni tuzmadingiz, to'g'rimi? Qanaqa qilib olasiz? O'zidan o'zi osmondan qattiq tushmaydi bu narsa.